Assalamu aleyküm yurtdoshlar. Navbatdagi buyurtmalarimizni tayyorlab berdik. Bu safargi buyurtmalarimiz shunday mahalla uchun stol kursilar bo'ldi. O'ysalang mahalla fuqarolar yig'inida bo'ldi bu safargi zakazimiz. Buni demirlari 2,5 4'lük 1,7'lik stenki profildan bo'ldi. Laklarından acayip edip iki qatar urib berganmiz. Bunun razmerlari stol enine 70 santi, uzunluğu 2 metr. Skameykalari enine 30, uzunluğu 2 metr. Taxtalarına acayip 2,5 15'lik taxta qo'llanib beramiz. Bunun teylarini mustahkam etib ikki qatori yerdan podporka berib ishlayamiz mustahkamlik uchun. Ma yaqin teylaridan podnoshkalar bor. Kime shundaychi skameyka stol kursilar kerak bo'lsa, ekranda nomerlarni qoldiramiz. Mahallalar uchun bo'lsa ham eka tartibda ishlab beramiz.